sharhlovchiga yordam berishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar deyarli bo'lmagan. Ba'zida sharhlovchilarimiz bir kunda 2 tadan o'yinda ishlashyapti. Mana shu son ko'paygani sifatga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Har bir shartning daqiqasi uchun 1 dollardan to'lashgan degandingiz. Shundan keyin Diyor Imomxo'jayev hozirgilar qancha olyapti bilmayman. Sanayman desa, sarap o'tilaveradi-da. Biz Toshkentda futbolga kirishda tekin qo'ysak 400 ta odam keladi. O'zbek yigitlar Falastinga borib, Kuperni yo'qotish uchun yutqizishiga ishonmayman. Gonorar bo'lganda keyin yana borardi. O'sha paytda Abramovdan boshqa nomzod yo'q edi. Borimiz shu degan iborani anchadan beri ishlatib kelamiz. Umiddaman, lekin ishonch hali yo'q. Bir kun shartga qaytarman ham. Omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Xavfli vaziyat, darba! Muhtaram tomoshabinlar, g'alaba muborak! Qilishyapti. Mezbonlarning tezkor hujumi Karpenko raqibdan biroz ortda qolib ketgandik, lekin jarima maydoniga uzatilgan to'p xavfli vaziyat, zarba berildi. Zarba noaniq chiqdi. Hujumni davom ettirish mumkin. O'yindan tashqari holat yo'q. Genrix. Zarba! To'p darvoza ustuniga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Azizbek Haydarov to'pni orqaroqqa qaytarishga jazm etdi. Zarba! Gol! Odiljon Ahmedov! Yana o'ynaydigan jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling. Omad siz va bizni aslo tark etmang. Loyqa suvga qarasangiz, aksingizni tiniq ko'ra olmaysiz. O'zingizni qayerdan izlaganingiz shuning uchun ham muhim. Hozirgi siz eshitgan ovoz bizga bolalikni eslatadi, to'g'rimi? Mundialga eng yaqin kelgan o'yinlarimiz aynan uning ovozi bilan sharhlangan. So'nggi yillardagi muvaffaqiyatlarimiz ham bizning xotiramizda aynan uning ovozi bilan mustahkam o'rnashgan. Bugunchi? Bugun o'zbek futboli kimlarning qo'liga qolib ketdi? Hozirgi jurnalistikamizning ahvoli qay darajada? Nima uchun haligacha eski avlod sharhlovchilarni e'zozlashadi? Gapiraman loyihasining bu galgi mehmoni achchiq haqiqatlarni so'zlaydi. Har bir shartning daqiqasi uchun 1 dollardan to'lashgan degandingiz. Shundan keyin Diyor Imomxo'jayev bunga reaksiya bildirdi. Bu aynan qaysi yillarga to'g'ri kelishini ochig'i bilmayman, ammo aytishim kerakki, dahshatli darajada yaxshi davr bo'lgan ekan. Ochiqlik kiritib bera olasizmi? Ha, buni qiyin joyi yo'q, o'sha 2000-yillarning ikkinchi yarmi va aytaylik o'sha 11-yilgacha, 11-12-yillargacha bo'lgan davrda edi. Bir tarafi u hammasi gonorar sifatida berilmasdi, u oylik maosh sifatida berilardi, gonorar sifatida berilardi, mukofot puli sifatida, ustama sifatida, reklamadan tushgan puldan qaysidir bir qismi sharhlovchilarga yetib kelardi. Shularni hammasini yig'ishtirib, oxiri jamlaganda bizni oladigan pulimiz, bundoq hisoblab ko'rsa, har holda boshqalarni bilmadim, shunga to'g'ri kelardi. Yana bir tarafi bu o'sha davrdagi aytaylik, boshqalarni bilmadim, yana o'zim haqimda gapiray. Shaxsiy munosabat tufayli ham bo'lgan bo'lsa kerak. Sababi olimpiada o'yinlari yoki boshqa bir nufuzli musobaqa bo'lsa, kuniga soatlab ishlashga to'g'ri kelgan va har xil sport turlarini tortib ketadigan mutaxassis sharhlovchilar ham shu nuqtai nazardan balki qadrimizga ko'proq yetishgandir. Hamma o'sha paytda shunchadan olgan deya olmayman. Bu haligi davrni so'raganingizga. Hozirgi paytda u paytdagi borasi deb farqlanadi. Bilmadim, hozir qancha olishayotganda xabarim yo'q. Hozirgilar qancha olyapti bilmayman. Shuning uchun bitta narsada o'sha 2000-yillarning boshlaridagi dollar bilan bugungi dollarning qadri ham boshqa. O'sha 2000-yillarning boshlarida Toshkentda misol uchun 2000-2002-yillarda 1,5-2000 dollarga kvartira olsa bo'lardi.
Bugün narxnavodan xabaringiz bor. O'sha Nexia mashinalari yangi chiqqan vaqtda hozirgi Spark puliga ikkita Nexiasi bo'lardi. Agar uchta bo'lmasa. Shuning uchun bu tarafi ham bor. Lekin eng katta bir e'tibor qaratish bo'lgan jihat barakasini bersin. Qancha topishimizdan qat'iy nazar Yaratgan o'zi barakasini bersin va o'sha olingan daromad yaxshilikka buyursin. Mana shu eng muhimi. Chunki siz milliardlab topsangiz u undan o'zingiz ko'ngildagidek foydalana olmasangiz, bahri dilingiz ochilmasa, nafingiz tegmasa o'zingizga, oilangizga, yaqinlaringizga uni keragi yo'q. Ayrim shaxslar hozir boshqa sohaga o'tib qolyapti-ku. Demek hazır şakırışlar kaderlenmeyi mi? Yok, bilesin mi? Mesela insan hayatı devamında özgürlük boradı. Bolalikde siz nimanidir arzu qilasiz. O'sha arzu yo'lida qadam tashlashga urinasiz, intilasiz, yetishga shu rejalaringizni tuzasiz. Va yo'l-yo'lakay yana nimalarnidir ko'rasiz, o'zingiz uchun kashf qilasiz. Oqibatda avvalgi orzudan ham boshqa kuchliroq ohangraboyga ega bo'lgan boshqa bir orzu paydo bo'ladi. Masalan, yosh sharhlovchilardan biri keyinchalik o'zini reklama agentligini ochdi. Bugungi kunda hujjatli filmlar yaratyapti, reklama roliklarini yaratyapti. O'sha joyda o'zini to'laroq namoyon qila oldi. Yaxshi ishlayapti, nafaqat o'zi ishlayapti, balki boshqa hamkasblariga, boshqa yurtdoshlarimizga ish beryapti. Va menimcha bu to'g'ri. Ko'plab o'yinlarni sharhlagansiz, siz uchun eng esda qolarlisi qaysi va nima uchun? Haqiqatan ko'p o'yin. Bittasini aytsam, ikkinchisi, ikkinchisini aytsam, uchinchisi qolib ketsa kerak. Nazarimda doq olib qaraydigan bo'lsa, tanlasham qiyin rosti. To'g'risi. Masalan, 99-yil bahoridagi final Chempionlar Ligasi. Bavariya Manchester United. Eslamasa bo'lmaydigan o'yinda 98-yilgi Jahon Chempionati final Fransiya Braziliya 3-0. Yoki o'sha O'zbekiston terma jamoasi ishtirokidagi bir qator uchrashuvlar. Boring, ana o'sha Qatardagi Osiyo Kubogini birinchi uchrashuvi. Odil Ahmedov uzoqdan gol urgani. Orqaroqqa qaytsak, 4 ta mamlakatda o'tgan Osiyo Kubogi 2007-yil O'zbekiston-Xitoy uchrashuvi 3-0. Dahshat uchrashuv bo'lgan. Endi natijasi bizga yoqmagan o'yinlar bor, lekin o'yinni o'zi juda ham qiziqarli kechgan uchrashuvlar. Masalan, natijasi bekor qilingan o'sha 2005-yil Jahon chempionatiga chiqish uchun play-off uchrashuvi Toshkentda keyin boshqatdan o'ynalgan o'yin yoki aytaylik, o'sha Toshkentda Eron terma jamoasiga uchrashuvga qo'shib berilgan vaqt yakunlanishiga 12 soniya qolganda to'p o'tkazib yuborib yutqazgan uchrashuvimiz. Ozodlikdagi g'alaba. Paxtakor va Bunyodkorni chet eldagi Chempionlar Ligasidagi o'yinlar, misol uchun o'sha Saudiya Arabistonida Dammamda ittifoq ustidan qozonilgan g'alaba va yoki o'sha Abu Dabida o'tkazilgan Al-Wahd ustidan qozonilgan g'alaba, Alayndagi o'yin. Xullas, sanayman desa ko'payib ketib qoladi va undan tashqari mana Yevropadagi kuchli chempionatlarni berganmiz-ku. Arsenal va Liverpool to'ri-to'ri o'ynagan uchrashuv. Andrey Arshavin 4 ta gol urgan o'yinni esdan chiqarish qiyin. Sanayman desa, sanab o'tilaveradi-da. O'sha o'zi ko'p, ichida har bittasini o'ziga yarasha tomoni bor.
Ama her bitti uçraşuvu, her bitti uçraşuvu şartlavcı özünü sevimli balası deyik oradı da. Ailede ata ana ballarına her kıl münasebette buluşu mümkün. Mesela bitti balayızı köprak erkeleysiz, başkası kesel talepçen rağ, katı kıl rağ bulasız. Lekin bu degeni bunisini narginisidan yaxshiroq ko'rasiz degani emas. Ota-ona uchun hammasi bir. Sharh ham shunga o'xshagan. Oxirgi sharhlarga o'yinim eslamayman. Orada 2 oy o'sha UzReport futbol TV'ga yordamga bordim. Qaysi jamoa o'ynagan esimda yo'q. O'sha Yevropani qaysidir chempionatidagi uchrashuv. Siz ko'p kari sharhlaydigan kam sonli futbol sharhlovchisi bo'lsangiz kerak. Bu hobbimi yoki gonorari kattaroqmi? Yo'q, gonorar emas. Gonorar bo'lganda keyin yana borardim. Chunki mana u yoqqa Qo'qon, Begobod, Toshkent viloyati, Samarqand ancha joydan taklif qilishdi, borganim yo'q. Men ko'p karini faqat Zominda, Oqtoshdagi o'sha uloq ko'p kari bahslarida sharhlaganman. Aniqrog'i sharhlashda ishtirok etganman deylik. Chunki ko'pkarni o'zini sharhlovchilari bor. 30 ming odamni tasavvur qiling. Ertalab kelib, qir adirda, zaxta mana shu chavandozlarni bahsini tomosha qilishi. Biz Toshkentda futbolga ba'zida tekin qilib qo'ysak, chiptani kirishcha tekin qilib qo'ysak, 400 odam keladi. O'zbekistonni manaman degan yetakchi jamoalar o'rtasidagi uchrashuvga 3-4 yil avval mamlakat chempionligi hal qilinadigan bahsda Lokomotiv va Paxtakor o'rtasidagi o'yinda 1.5 ming odam to'planmadi. Stadionda, qulay sharoitda, shaharda u ochiq joyda 30 ming odam. Endi haligi 30 ming odamni ichida birorta befarqini ko'rmaysiz. O'sha joydagi muhit, o'sha joydagilarni qiziqishiga qoyil qolganim uchun bir necha martaba borganman. Shuning uchun bevosita muxlis sifatida taklif qilishgani uchun borganman. Qolganlarga hali borganim yo'q. Lekin chavandozlarga haqiqatdan qoyil qolish kerak, o'sha polvonlarga. Keyinchalik davlat tadbirlari nuqtai nazardan ayrim musobaqalarda boshlovchilik qilishga to'g'ri keldi, shu ko'pkar bilan bog'liq. Masalan, Toshkent viloyatidagi Bayir klubini ochilishida xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan ot sporti bayramida endi bu yo'l-yo'lakay o'zaro umuman gonorarga aloqasi yo'q bo'lgan joylar. Gap gonorarda emas. Gonorar uchun unaqa joyga borib odam o'sha o'tirmasa kerak. Futbol ko'rsatuviga ko'p marta sizni taklif qilishgan ekan, ammo doim rad qilgansiz. Buni sababi nimada? Qaysi ko'rsatuvga? Futbol plusmi? Plus bu yoqqa ketib qoldi-da, o'shanga hayron bo'ldim. Futbol plus ko'rsatuviga endi vaqt soati bitmagan shekillida. Bo'lmasa taklif qilganlarning hammasi yaxshi odamlar, hammasi bilan munosabatim yaxshi. Navbat-navbat taklif qilishgan, unisi avval, bunisi keyin. Vaqt soati bitmagan, yo yaratgan shuni xush ko'rmabdi-da. U ko'rsatuvga ataylab bir qanaqadir prinsipial pozitsiya bo'lgani uchungina bormayman degan joyim yo'q. Vaqt to'g'ri kelmagan. O'sha paytda qayerdadir boshqa bir qanaqadir tadbir bo'lgan, qanaqadir musobaqa bo'lgan, shuning uchun yetib bora olmaganman. Axbor Imomxo'jayev, Davlat Turdaliyev va siz sharhdan ketganingizdan so'ng futbol sharhlovchiligi oqsab qoldimi? Yangi avlod sharhlovchilari haqida nima deysiz? Bilasizmi, har bir davrni o'ziga xos xususiyatlari, talablari, standartlari bor. Masalan,
Akbar Rustamovich Imomxo'jayev va Roman Abdullayevich Turpishev o'zbek futbol sharhlovchiligi maktabiga tamal toshi qo'yganda televideniye butunlay boshqa edi. Uchrashuvlarni olib ko'rsatadigan kameralar kam edi, takroriy lavhalar yo'q edi. Biz Davlatbek Turdaliyev bilan chinakamiga o'sha asosiy o'ringa chiqqanimizda hali internet yo'q edi. Misol uchun hozirgiga o'xshab grafika yo'q edi, boshqa texnologiya nuqtai nazaridan sharhlovchiga yordam berishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar deyarli bo'lmagan. Bugungi avlod bizga nisbatan yaxshiroq sharoitda ishlayapti. Biz sharhga tayyorgarlik jarayonida ma'lumot qidirib, qaysidir davlatni gazetalarini topishga urinardik va o'shandan ma'lumot olardik yoki hamkasblarimiz boshqa tilda, o'sha rus tilida, ingliz tilida olib borgan sharhlarni eshitib, ma'lumotni yozib olishga majbur bo'lardik. Bugungi kunda statistika deysizmi, jamoalarning o'yinga tayyorgarligi deysizmi, ulardagi o'zgarishlar deysizmi, maydonni holati, ob-havoni o'sha kuni qanday bo'lishi, boshqa hamma ma'lumot bor. Futbolchilarni o'zini yashashi, shug'ullanishi, qaysi jamoadan qaysinga o'tgani, mana shu nuqtai nazardan bugun sharhlovchilik qilish nazarimda yana ham qiziqroq bo'lishi kerak. Lekin afsuski ba'zida yosh hamkasblarimiz nima desa bo'ladi, o'sha muxlislarning talabini qondira olmayotgandik. Ikkita sababi bo'lishi mumkin. Bittasi Akbar akalar ishlaganda bir oyda futbol televideniyada 2 yoki 3 marta namoyish etilardi. Ya'ni har bitta uchrashuvga 10 kun tayyorlanish mumkin edi. Biz ishlaganda boshlanishida o'sha Interfutbol ruknini televideniyada olib chiqishni boshlaganimizda haftasiga 3 ta, keyin 4 ta, keyin 5 ta o'yin namoyish qilganmiz. Ya'ni 2 ta sharhlovchiga yoki 3 ta sharhlovchiga bo'linadigan bo'lsa, haftasiga 2 ta, 3 ta futbol to'g'ri kelardi. Hozir ba'zida sharhlovchilarimiz bir kunda 2 tadan o'yinda ishlashyapti. Mana shu son ko'paygani sifatga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Yana bir tarafi Akbar aka ham, Davlatbek ham har bitta sharhga u O'zbekiston chempionati musobaqa jadvalini qo'yib pog'onalarda borayotgan jamoalarmi yoki jahon chempionatini play-off bosqichimi farqi yo'q. Professionallarcha sinchkovlik bilan tayyorlanardi. Nazarimda bugun ana o'sha tayyorgarlik yetishmayapti. Shuning uchun yangi avlod o'z ustida ko'proq ishlasa, so'z boyligiga e'tibor qaratsa va imkon qadar kamroq qovun tushirsa degan fikr va umid bor. Xudo xohlasa yaxshi bo'lib qolar. Har holda bugungi kunda avval deyarli kuzatilmagan raqobat bor. Chunki bir paytlar O'zbekiston televideniyasida faqat o'sha birinchi kanalda Akbar akalar sharhlashgan, boshqa hech kim raqobat qilmagan. Keyinchalik Interfutbol faqat yoshlar kanalida ketgan. Faqatgina o'sha jahon chempionati yoki Yevropa chempionati namoyish qilinganda play-off bosqichi va play-offga chiqish masalasi hal qilinadigan ikkita parallel uchrashuv bir paytda o'tadigandagina boshqa kanalda futbol namoyish etilgan bir paytda. Hozir sport telekanali bor, hozir futbol TV bor, hozir UzReport futbol namoyish qiladi, dunyo bo'ylabdan boshqa kanallarda futbol ko'rishimiz mumkin. Demak, tomoshabin agar sharhlovchi ham o'yinni o'zi emas, sharhlovchi qiziqtira olmasa, ikkita bir-biriga teng yoki yaqin o'yin turgan bo'lsa, o'zi shu jamoalardan qaysi biriga ashaddiy muxlis bo'lmasa, shundoq boshqa kanalga o'tib ketadi. Mana bir necha kun muqaddam Qo'qon
Begobodning Metallurg jamoasi bilan o'ynayapti va deyarli bir paytda Bunyodkor Samarqandning Dinamosi bilan o'ynayapti. Tasavvur qiling, siz agar shu jamoalardan qaysinisidir ashaddiy muxlisi bo'lmasangiz, sharhlovchini tanlaysiz. Yevropa davlatlarida sharhlovchilar televideniyani xususiy platformalarga qo'rqmasdan almashmoqda. Bizda ham shunday bo'lishi mumkinmi? Ha, mumkin. Nima uchun yo'q? Chunki bugungi kunda televideniya avvalgi o'ta kuchli va boshqalardan yaqqol ustun ommaviy axborot vositasi sifatidagi mavqeini yo'qotdi. Bir tarafı televideniyada siz majburi dastur bor, o'sha dasturga bog'lanib qolgansiz. Bugun nima uchun o'sha xorijdagi bir qator hamkasblarimiz o'tib ketishyapti? Ular nafaqat futbolni o'zini yoki musobaqani o'zini sharhlash, balki o'zlarini mualliflik loyihalari bilan ham chiqishyapti va bu bilan o'zlariga bo'lgan e'tiborni kuchaytirishyapti. Bu bilan ko'proq daromad olishyapti. O'z navbatida tomoshabin ham, muxlis ham tanlash imkoniyatiga ega ekanligini unutmaslik darkor. Chunki bugungi kunda o'sha platformalar ko'paysa, namoyish qiladiganlar ortib borsa, ertaga tomoshabin yo bu kamerani, yo u kamerani, yo bu kanalni, yo u kanalni tanlashga o'tadi. O'zbekiston terma jamoasi sharmandali tarzda jahon chempionati yo'llanmasidan erta mosuvo bo'ldi. Bu sikl haqida nima deysiz va Abramovning termaga qaytishi? Kuperga munosabatim avvalam aytganman, jumladan shu sport so'z orqali. Ektor Kuper o'z davrida kuchli murabbiy bo'lgan, lekin klubda juda yaxshi ishlagan, Inter bilan o'sha Chempionlar Ligasi finaliga ketmaga chiqqan, boshqa jamoalarda samarali faoliyat olib borgan, Misrni jahon chempionatiga olib chiqqan Muhammad Saloh borligi uchun. Mana hozir Muhammad Saloh yo'q edi, O'zbekiston terma jamoasi bilan Falastinga yutqazdi. Kim nima deyishidan qat'iy nazar, futbolchilar ataylab yutqizganiga ishonmayman. O'zbekga qonidan bo'lgan o'zbek yigitlar Falastinga borib ko'pirni yo'qotish uchun yutqizishiga ishonmayman. Ammo shu darajaga tushib ketganimizdan keyin Kuperni qolishi ham mantiqsizlik bo'lardi. Ba'zilar aytdi, oxirigacha imkoniyat berish kerak deb turib. Nazarimda vaqtida almashtirildi. Abramov kelishi o'sha paytda Abramovdan boshqa nomzod yo'q edi. Futbolimiz mutasaddilarini ham to'g'ri tushunish kerak. Almashtirish zarur. Kimga almashtirasiz? Yana bitta Kuperga o'xshaganini olib kelish birinchidan mablag' talab qiladi, ikkinchidan vaqt kerak. O'sha odam ko'rib, bilib, tanishishi uchun. O'sha paytda bir ikkita xorijlik murabbiylar bor edi. Osiyoda ishlab kelayotgan terma jamoalar o'rtasida musobaqalarda qatnashib, bizni ham jumladan o'rgangan. Lekin baribir ular o'sha paytda terma jamoamizni o'rganguncha vaqt ketardi, biz esa zudlik bilan ochko to'play boshlashimiz shart edi. Agar Saudiya Arabistoni terma jamoasi bilan munosib o'yinda o'yin munosib bo'lgan, keling tan olaylik buni ham, Toshkentda 2-0 hisobda yutayotgan Abramov jamoasi yutqizib qo'ymaganida O'zbekiston terma jamoasi 3-chi bosqichda qatnashardi. Lekin 3-chi bosqichda yana baribir avvalgi holatga guvoh bo'lardik meni nazarimda. Bugun borimiz shu degan iborani anchadan beri ishlatib kelamiz. Bitta tushunmagan joyim o'sha Abramov faoliyat ko'rsatgandagi oxirgi yarim yili bo'ldi. Pandemiya deymiz, boshqa deymiz, hamma narsani aytishimiz mumkin-ku, lekin Abramov o'ziga o'xshamadi. Hamma har xil munosabat bildiradi. Mana u murabbiy mana o'yinchini yaxshi ko'radi, o'yini qovushsa ham, qovushmasa ham, saviyasi mos kelsa ham, kelmasa ham terma jamoaga jalb qiladi deb. Abramov avvalgi kelganida Olim Navkarov bor edi, Babayanda Labanov, Andreyev, Sergeyev deb turib aytib berishimiz mumkin. Igor Sergeyev qanaqa hujumchiligini hozir ham ko'rsatyapti. Misol uchun. Demak, gap Babayanda emas. Gap Abramovda emas. Gap futbolimizda. Abramov nima uchun oxirgi o'yinda
adilli himoyaga qo'yganini tushunganim yo'q. O'zi bilan Vadim Karlyanovich bilan gaplashdim. O'sha uchrashuvni esladik. Jarayonlarni birgalikda muhokama qildik, tahlil qildik demay. Bitta narsani aniq bilaman, Abramov ataylab yutqizishni xohlamagan. Babayan, Mirjalol Qosimov, Rauf Inileyev hammasini birma-bir olib chiqing, hammasi yutishni xohlagan. Va mana bugun Srechka Katanets keldi. E'tibor bergan bo'lsangiz, yangi kelganida gapirgan gapi men uchun har bir uchrashuvda g'alaba muhim. Namangandagi turnir arafasida bu o'rtoqlik turniri hozir natija muhim emas. Biz tarkibni shakllantirishimiz kerak. To'g'ri, o'rtoqlik uchrashuvlari shuning uchun ham o'tkaziladi. Lekin bu degani hammani taklif qilib sinab ko'raverish shart degani emas shekilli. Yana bir tarafi gap faqatgina bosh murabbiy o'zida emas. O'sha bosh murabbiy bilan hamkorlikda faoliyat olib borayotgan O'zbekiston futbol assotsiatsiyasidagi ishlayotgan xodimlarda, mutasaddilarda. Orqaroqqa qaytadigan bo'lsak, Abramov avvalgi safar terma jamoada ishlaganda o'rtoqlik uchrashuvlarining ko'pini o'z tashabbusiga ko'ra tashkil qilardi. Hozir pandemiya ham o'zini ta'sirini ko'rsatyapti, buni ham tan olish kerak. Lekin mana Dubayda yig'in qilindida terma jamoamiz avvaldan rejalashtirilgan raqiblar bilan o'ynamadi. Yaponiyaga borib o'ynab kelamiz deyiladi. Yaponiya qolib ketdi, boshqalari bo'lmadi. Namangandagi turnir qanchalik foyda berdi bilmadim. Har holda bosh murabbiy Srechka Katanets o'z xulosalarini chiqaradi va yozda siz u bizni quvontiradigan o'yin namoyish qiladi degan umiddaman. Umiddaman, lekin ishonch hali yo'q. Chunki bosh murabbiyning o'zida ishonch yo'q. Intervyusida futbol assotsiatsiyasida bo'lgan uchrashuvda matbuot anjumanida aytgan gaplarini yodga olaylik. Raqiblarimizni kuchsiz demagan bo'lardim. Har qanday raqibga hurmat bilan munosabatda bo'lish kerak. Hattoki Tailand bizga muammo tug'dirishi mumkin. Biz jahon chempionatiga chiqmoqchimizmi? Jahon chempionatiga chiqib O'zbekistondagi 30 milliondan ko'proq xalqni xursand qilmoqchimizmi? Unda uyda Tailanddan qo'rqsak, uzoqqa borishimiz qiyin. Niyatga qarab ko'p narsa bo'ladi-da, to'g'ri. Xolva degan bilan og'iz tushmaydi. Oldindan aytib qo'yish mumkin, biz uchala uchrashuvda yirik hisobda g'alaba qozonamiz deb turib. Vaqtida bo'lgan shunaqa narsa. 99-yil noyabrda Alayinda Mahmud aka Rahimov boshchiligida Shri-Lanka Bangladeshni 2 o'yinda ketma-ket 6-0 yutganmiz. Keyin yetakchilarimizni zaxiraga olib qo'yib, turli sabablarga ko'ra o'sha paytda Mirjalol Qosimov, Maksim Shatskix va yana bir nechta futbolchini maydonga tushirmasdan Hindiston bilan o'yinda muammolarga duch kelganmiz u, lekin ikkinchi taymda zaxiradan Mirjalol Qosimov maydonga tushib yutganmiz o'yinni 3-2 va eng muhimi hal qiluvchi bahsda mezbonlar Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasini 1-0 hisobida dog'da qoldirganmiz. O raqib maydonida o'ynayotganda kuchlilar bilan o'ynayotganda har holda Birlashgan Arab Amirliklari xohlasak xohlamasak bugungi Tailanddan kuchliroq. Va yana o'z maydonida o'ynayotganida o'shanda rahmatlik Mahmud aka Rahimov aytganida Xudoim o'zi qo'llab-quvvatlasin, ishimiz o'ngidan keltirsin. Lekin biz g'alaba uchun kelganimiz va g'alaba qozonamiz chunki biz ulardan kuchlimiz degan. Hozir biz o'sha kuchlimiz deydigan holatda emasligimiz tashvishlantiradi.
odamga salbiy ta'sir qiladi. Yana bitta tarafi bor. Shu agar yozda-ku yutamiz, Xudo xohlasa. Osiyo Kubogiga chiqamiz, lekin qanday chiqamiz degan tarafi bor-da. O'sha raqiblarni har qanday tarkibimiz bilan chiroyli, hujumkor, samarali o'yin namoyish qilib yutsakgina ertangi kunga ishonch bilan boqish mumkin. Aks holda bilmadim. Sizni nima yana sharhga qaytara oladi? Bilmadim. Chunki futbol sharhlash qiziq. Rostdan qiziq. O'zimga yoqadi. Lekin bugungi futbolni o'zi avvalgichalik qiziq emas. Buni ham tan olish kerak. Bilmadim, balki odam turli yosh toifasida bo'lganda turlicha munosabati bo'lar. Kimgadir bugungi o'sha O'zbekiston chempionatining uchrashuvlari juda qiziqarli tuyulishi mumkin, lekin bugun futboldan bahra olish sal muammoga aylanib qoldi shekilli. Boringki, mana bizmas, bizdan yoshroqlar ham bir necha yil muqaddam bo'lgan o'sha El Klassikani ko'proq sog'inishadi. Ronaldo va Messi qarama-qarshiligini, undan avval Ronaldo hali Realga kelmagandagi davrdagi El Klassiko ham bugungi El Klassikadan qiziqarliroq tuyuladi. Balki adashayotgandirman. Shuning uchun futbolni o'zi avvalgichalik tortmayapti. Boshqa sport turlarini ko'rsam ham mazza qilib zavq olyapman. Shuning uchun hozircha bir narsa deyish qiyin. Lekin biz bandamiz. Allohning irodasi degan gapni hamma yaxshi biladi. Xudo xohlasa bir kun sharhga qaytarman ham. Chunki hech qachon dema iborasini yaxshi bilasiz. Va ko'p marotaba takrorlaganim bitta orzuim bor. U muntazam sharhlovchilik qilmagan taqdirimda ham O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqsin-da, o'sha jahon chempionatidagi birinchi uchrashuvi yosh hamkasblarimizdan qaysi biri sharhlashdan qat'iy nazar o'sha sharhda ozgina birga qatnashsam, o'zimni sharhlovchi sifatida baxtiyor his qilardim. O'sha kunga yetishi hammamiz orzu qilamiz. Mana shu orzu ro'yobga chiqsin. Avvalo muxlislarga chin ko'ngildan rahmat aytmoqchiman. Qachon, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar, shu O'zbekistonning qaysi go'shasiga borsak, hatto ba'zan qo'shni davlatlarga chiqqanda ham sharhimizni eshitganlar o'sha uchrashuvlarda bizni yodimizdan chiqib ketgan so'z va iboralarni eslab yurishadi. Shularni boriga shukr. Bunisi o'sha Tojikistonda ham bo'lgan, Turkmanistonda ham, Qirg'izistonda ham bo'ldi. Televideniyamizni o'shalar ham ko'rishar ekan. O'zbekistonni xohlagan viloyatiga borsangiz, ko'rinishimizdan tanishmasa, ovozimizdan tanishadi. Bitta men emas, o'sha boshqa sharhlovchilarni ham. Shularni boriga shukr, chunki agar o'sha muxlislar bo'lmasa, tomoshabinlar bo'lmasa, futbolga qiziqqanlar bo'lmasa, bizni hech kim tanimaydi. Ana o'sha ishqibozlar, muxlislar, tomoshabinlarni sevimli jamoalari ko'proq g'alaba qozonsin. Ular futboldan, boshqa sport turlari bo'yicha musobaqalardan uyga ko'tarinki kayfiyatda qaytishsin yoki teleekran qarshisida zavq olishganidan keyin oila davrasida xursand bo'lib ko'ngillari shod holda o'tirishsin. Buning uchun sportchilarimiz, trenerlarimiz g'alabalar bilan
o'z hissalarini qo'shsin. Va odatdagi gap omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Ha? Hop. O'zbek futbolidagi eng og'riqli 3 ta muammo nima? Endi o'zbek futbolidagi og'riqli muammolar nazarimda sal 3 ta mas ko'proq, lekin eng og'riqli deb tanlanadigan bo'lsa, birinchisi tizim. Nazarimda o'zbek futbolidagi tizimni samarali ishlashini yo'lga qo'ymagunimizcha taraqqiy topishimiz qiyin. Balki boshqalar fikrimga qo'shilmas, lekin biz futbolda bugungi kunni o'zini o'ylab ish qilishga odatlanib qolganmiz. Jamoalarning mutasaddilari, homiylari aynan shu bugun natija talab qilishadi. Va sabr toqat bilan jamoa shakllanishini kutishga chidashmaydi. Bu birinchisi, ikkinchisi bosqichma bosqich bir yosh toifasidan ikkinchisiga, undan uchinchisiga va keyin yoshlar, kattalar futboliga o'tishda o'ziga xos g'arbda yoki o'sha futbol rivojlangan mamlakatlarda samarali natija berayotgan yo'ldan nima uchundir bormaymiz. Ularda 17 yoshda ham agar futbolchi yorqin iste'dod sohibi bo'lsa, hech ikkilanmasdan yetakchi futbol jamoalari tarkibiga kiritiladi. Messini olasizmi, Runini olasizmi, O'yinni olasizmi, boshqalarini aytish mumkin va keyin o'sha futbolchi o'zini tengdoshlari o'ynayotgan yoshlar terma jamoasida faoliyat olib bormaydi. Birdaniga milliy terma jamoaga jalb etib qo'ya qolinadi. Bizda 22, 23, 24 yoshdagi futbolchilarni iste'dodli, umidli, kelajagi porloq deb yuramiz. Va yana bitta muammo murabbiylar. Murabbiylarimizni saviyasi afsuski bugungi kunda jahon standartiga meni nazarimda o'sha jahon standartlariga javob bermaydi. Ha, pro litsenziyalari bor. Lekin o'sha pro litsenziyani nima uchundir Yevropa tan olmaydi. Pro litsenziyasiga ega bo'lgan murabbiylarimiz ishlayotgan jamoalarning o'yin uslubi yo'q. Aytaylik, o'sha Ispaniyada, Angliyada, Germaniyada qaysidir murabbiy boshqa bir jamoani qabul qilib olsa, o'z o'yin uslubini singdira oladi. U himoyaga tayanadimi? Ko'proq o'sha o'yinni qanotlardan tashkil qilishgami? Hammasini o'zini tasdiqati deymiz-ku, imzosi bor. Bizda shu narsani nimagadir ko'rmaymiz. Nazarimda eng og'riqli 3 ta muammoimiz shu. Ko'rsatuvlardan birida O'zbekiston terma jamoasi kuchaymayapti, rivojlanishimiz raqiblardan ancha sekin degan edingiz. Hozir ham shu fikrda qolasizmi yoki Katanits fikringizni o'zgartira oldimi? Afsuski, hozircha Srechka Katanits fikrimni o'zgartira olmadi. Uzoqqa borib o'tirmaylik. Namanganda Navruz Cup turniri. Roma'da o'ynayotgan Eldor Shomurodov, chet elda o'ynayotgan o'sha Masharipov, boshqalar jalb etilgan O'zbekiston terma jamoasi Qirg'izistonni oxirgi daqiqalarda Sergeyev zaxiradan tushib 2 gol urgani evaziga mag'lubiyatga uchratdi. Uganda bilan o'yinda ham juda unaqa bir yaqqol ustunlikka ega bo'lmadi. Demak, Srechka Katanits boshqarayotgan terma jamoa ham hali tajriba maydonchasi bo'lib qolyapti. Bu balki to'g'ridir. Chunki sal avval aytganimdek,
sabr yetişmeydi hammamızga. Biz aynan bugün, aynan mana shu mavsumda, mana shu musobaqada imkon qadar yüksek natijaga erishishni xohlaymiz. Ara sıra o'smirlarimiz 2012 yili 23 yoshgacha terma jamoamiz Xitoydagi o'sha qor jangida Osiyo chempioni bo'lganidan hovli qilib ketamizda biz endi jahon arenalarida o'ynashga tayyormiz, mana avlod yetishib chiqyapti deymiz-u, lekin o'sha avlodni keyingi kattalar futbolida boshqalardan qolishmaydigan yoki hatto ustun o'yin namoyish qiladigan darajaga hali olib chiqa olganimiz yo'q. Har doim sizga azor beradigan insonlarga duch kelasiz. Ammo ishonchni hech qachon yo'qotmang. Shunchaki keyingi safar ehtiyotkorroq bo'ling.